Data o'quv markazida 2 oydan beri o'qiyman. PHP web dasturlash yo'nalishi bo'yicha. Data o'quv markazida o'qishdan oldin 1 yil o'zim shaxsiy dasturlash bo'yicha o'zim tayyorlanganman. Java dasturlash tili bo'yicha ketganman. Keyin tushunib qoldimki, menga o'qituvchi yordam kerakligini, chunki mavzulashtirilgan tizim yo'q edi menda. Ko'ringan narsani o'rganib qiziqqan narsam yo'nalish bo'yicha ketaverardim. Bir qarasa web dasturlash, bir qarasa backend, frontend yoki Android dasturlash. Menga o'qituvchi zarurligini tushungandan keyin internetdan qidirishni boshladim o'quv markazlari haqida. Oldiniga Toshkentdan qidirdim, chunki o'yladimki ta'lim sifati u tarafdan yaxshi bo'ladi deb o'yladim. Ozgina yig'ib qo'ygan mablag' bor edi. Keyin Toshkentga ham borib keldim, gaplashdim. Narxlari to'g'risida ancha yuqori, to'g'ri kelmadi. Qaytib keldim. Bitta do'stim kelib qoldi uyga. Dartal binosida 2-chi etajda data o'quv markazi bor dedi. Bitta borib ko'r degandan keyin bordim. Shunday qilib shu yerga kelib qoldim. Bu yo'nalishni boshlaganimga 2 oy bo'lgan. Otabek Sobirov bizga o'qituvchilik qiladilar. 2 oyda biz HTML, CSS belgilash tillarini o'rgandik hozirgacha. Doimo o'qituvchi o'rgatgandan keyin uyga borib yoki bo'sh vaqtlarda o'rganganlarni amalda albatta qo'llash kerak. Chunki bu darsda qolib ketgan narsalar keyingi darsda yana qo'shimcha bo'ladi. Hozir o'rgangan bilimlarimdan foydalanib oddiy kod yordamida oddiy karta yasashni ko'rsatib beraman. Data'ga kelganimdan albatta xursandman. Chunki bu yerdagi o'qituvchilar menga o'zim o'rgana olmaydigan bilimlardan juda ko'pini bergan. Data'ga keluvchilarga aytishim kerak bo'lgan bitta fikr. Ularda shaxsiy fikr bo'lmaydi. Shaxsiy fikrdan tashqari mavzulashtirilgan tizimli rejalar bo'lmaydi ularda. Data'da esa bu narsa bor va ularni o'rgatish uchun malakali o'qituvchilar albatta topiladi.